Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shko'pir avtosalonining podpiskchilari. Bugun sizlar bilan danishadigan mashinamiz hamma so'rab turibdi. Matiz mashina so'rab turadi. Shuning uchun Matizimiz hozir bir Matiz olib qoldik. Zo'r ekan, shuni bahosini bir qator sizlar aytib o'tsak bo'ladi. Matizimiz 2008-yilda ishlab chiqarilgan 100% ideal holatda Qo'shko'pirning mashini. Balonlar ham normalniy, prostoy. Mashinamiz hozir olib qolindi hali. Bahosi 35 million so'm. Benzinda yurgan, gaz qo'yilmagan, 200 ming kilometr yurgan. Motor hali ochilmagan, kluch demayman motorga. Motor qadami idealni mashinada. Bir xato. Mashinamizning 3 kapsi bilan krilini 100 na kraskasi bor. Bo'g'ani ichini o'tib, boshqa bo'g'ani mashina ham meri kontaktchada 100%. Yönler kızıkuşlar buradan olsa maşınımızın bahası 35 milyon son 97 kodu bilen 515-66-99 egen nominalini işletirdi. Gelaveresine telefon kılsanız da nakbul haber edildi ki maşınımız. Çok ki maşın, hazreti bir metan koyup hazreti münesler.